Dasturimizni davom ettiramiz. Ishonch do'konlar tarmog'i aksiya o'tkazayotgani haqida markaziy studiya orqali ma'lumotlar taqdim etilgandi. Ilk g'olib aniqlandi. Unga Nexia 3 berilgan va ushbu lavhadan so'ng Nilufar Usmonova konserti haqida gapiramiz. Respublika bo'ylab joylashgan 62 ta filiallari bilan xalqimizga ishonchli xizmat qilib kelayotgan ishonch do'konlar tarmog'idan yana bir xushxabar. Kompaniya ishonchli mijoz aksiyasiga start bergan edi. Joriy yilning 15-sentyabridan 30 noyabrgacha ishonch do'konlar tarmog'ida ishonchli mijoz aksiyasi bo'lib o'tmoqda. Ushbu aksiyamiz 5 bosqichdan bo'lib o'tadi. Har bir bosqichda 32 turdagi maishiy texnikalar va Superyutor Nexia 3 avtomobili o'ynaladi. Birinchi bosqich yakuni bo'yicha g'oliblar aniqlandi. Tantanali tadbirda ushbu Superyutor egasiga yutuqlarni topshirmoqdamiz. Ishonchli mijoz aksiyasi 5 tur davom etadi. Bunda 160 ta qimmatbaho sovg'alar hamda super yutuq 5 ta Nexia 3 avtomobili o'z egalariga topshiriladi. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida istiqomat qiluvchi Maftuna Qayumova esa birinchi avtomobilning sohibasiga aylandi. Ishonchdan muzlatkich oluvdim, aksiyaga ishtirok etuvdim, Nexia 3 avtomobilini yutib oldim. Sizlar ham xarid qilib yutuqlar sohib bo'ldinglar. Hammalaringizga omad. Menga telefon qilishdi, ishonch tarmoqlaridan siz aksiya ishtirokchisi bo'lib mashina yutib oldingiz deb xursand bo'ldim. Boshida ishonmadingiz, o'g'il yana telefon qilishdi, tabrik so'zlar eshitdik. Juda ham xursand bo'ldik. Mashinamiz yo'q edi, endi mana Xudo yetkazgan ekan, mana mashinali bo'lib qoldik. Ishonch do'konlar tarmog'i yutuq egasining uyiga avtomobilni tantana bilan yetkazib berdi. Hozirda ikkinchi bosqich o'z yakuniga yetdi. Endi g'oliblar aniqlanadi. Oldinda esa ishonchli mijoz aksiyasining qolgan bosqichlari bor. Siz ham ishonch do'konlariga keling, 4 million va undan ko'proq miqdorda muddatli to'lovga shartnoma qiling va aksiya ishtirokchisiga aylaning.